Assalomu alaykum. Mahalla telekanalida to'g'ridan to'g'ri efirda COVID-19 ga bag'ishlangan dasturlarimiz yana o'z ish faoliyatini boshlaydi. Eslatib o'tamiz, haftaning dushanba kunidan to juma kuniga qadar namoyish etiladigan mazkur jonli muloqotda COVID-19 bilan bog'liq savollarga javob izlanadi. Albatta, bu borada sizni qiziqtirgan savollar, murojaatlar bo'ladigan bo'lsa, ekraningizdagi dasturimizning Telegram manziliga bevosita yozma, audio yoki video shaklida yuborishingiz mumkin. Bugungi dasturimiz orqali koronavirusni asab va ruhiyat tizimiga ta'siri haqida suhbatlashamiz. Bugungi studiyamiz mehmoni Toshkent tibbiyot akademiyasi psixologi, psixoterapevt Rasulbek Polvonov bo'ladilar. Avvalo xush kelibsiz. Va biz bilan to'g'ridan-to'g'ri Zoom platformasi orqali bog'lanib turgan shifokorimiz Ilhom Rajabov. Ilhom aka, avvalo mana shu to'g'ridan-to'g'ri bog'lanish, aloqa uchun sizga ham rahmat va mana shu jonli efirimiz davomida bemorlarimizdan kelgan aynan shifokor javob berishi kerak bo'lgan savollarda albatta sizga murojaat qilamiz. Rasulbek aka, bugun endi barchamizga ma'lum, COVID-19 umuman mana shu mamlakatimizga kirib kelgandan keyin nafaqat ish faoliyatida, ya'ni amaldagi o'sha insonlar hayotida, turmush tarzida o'zgarishlar, balki o'sha insonning ruhiyatida, insonning o'sha asab tizimida ham turli xildagi o'zgarishlar yuzaga keldi. Bugun ochig'ini aytish kerak, kundan kunga koronavirusni yangidan yangi qirralari namoyon bo'lyapti. Hattoki o'sha mushak og'rig'i, bo'g'imlardagi og'riqni ham hattoki bugun tibbiyot vakillarimiz hatto COVID-19 bilan bog'lab berishyapti. Va bugun yon atrofimizda o'sha asabiy yurgan odamlarni ham ko'p uchratib qolyapmiz. Va o'z navbatida shunday ma'lumotlarga ko'zimiz tushyaptiki, COVID-19 o'sha asab kasalliklarini ham keltirib chiqaradi. Ya'niki, asab va ruhiyat tizimiga ham salbiy ta'sir ko'rsatadi. Shuni siz bizga batafsil bir tahlil qilib bersangiz, COVID-19 virusini asab tizimiga va ruhiyat tizimiga qanday ta'siri bor? Marhamat. Rahmat. Insonni birorta kasallikka chalinishida bu albatta insonni asab sistemasi bilan chambarchas bog'liq bo'ladi. Har qanday kasallikni asabga ta'siri bu avvalo organizmda organik o'zgarishlarni keltirib chiqaradi, bir qatorda kimyoviy o'zgarishlarni ham keltirib chiqaradi. Albatta, COVID pandemiyasi vujudga kelgandan keyin odamlarimizning ruhiyatida shunaqa bir vahimalar, fobiyalar vujudga keldiki, bu go'yoki insonni hayot to'xtadi degan prinsip asosida ish ko'rishga undab qo'ydi. Umidini uzishga sababchi bo'lib qoldi. Shuni hisobga olgan holda fobiya va nimalarni, xavotirlarni o'zini o'rnida davolash va ularga to'g'ri yordam ko'rsatish bu albatta koronavirus infeksiyasini davolashda yaxshigina samara berishini aytishimiz mumkin bo'ladi. Endi Rasulbek, uzrga aytingizni olaman. Aynan o'sha asab kasalliklariga masalan shikastlayapti-da, masalan COVID-19. Qaysi omillar bilan bog'liq? Qanday ta'sir etyapti bu asab kasalliklariga? Buni ham tibbiy tomondan, ham ijtimoiy tomondan bir izohlab bersangiz. Bilasizmi, kasallik vujudga kelgan kelishidan oldin insonni organizmida boshqa xil yondosh kasalliklar ham bo'lishi mumkin edi. Ushbu kasalliklar, masalan, oshqozon ichak kasalliklarini olaylik, bronx kasalliklarini olaylik, bularni 70% holatlari ko'pincha psixosomatik kasalliklar bilan bog'liq holatlar bo'ladi. Misol uchun, insonni tashqi turmush tarzi noto'g'ri yo'lga qo'yilgan bo'lsa, atrofidagi insonlardan ko'ngli to'lmasa, psixogeniya astma kasalliklari, ya'ni asab bilan bog'liq astma kasalliklari vujudga keladi. Aynan mana shu astma kasalligiga chalingan insonlar go'yoki koronavirus yuqtirib oldim deb o'zicha o'ylaganidan keyin bu bir martada, bir kunda bir sodir bo'ladigan holat emas, balki u o'sha umri davomida. Umri davomida asabidagi buzilishlar, o'sha asab tizimidagi o'zgarishlar, unda o'sha ijtimoiy muhitidagi bir asab buzilishlar holatlari juda ko'p bo'lgan bo'lishi mumkin. Albatta. Aynan o'zida o'sha deylik genetik jihatdan ham asab kasalliklari bo'lishi mumkin-da. Aynan o'sha COVID-19 davriga, o'sha COVID-19 aynan kuchaygan bir paytga to'g'ri kelib qolgani uchun ko'pchilik COVID-19 dan deb ko'rayotgan bo'lishi mumkin-da, to'g'rimi? Albatta, juda to'g'ri aytdingiz. Ushbu kasallikni alomatlari nafas qisishi bilan bog'liq bo'lib qoldimi? Insonlarimiz o'ylaydi, men COVID-19ga chalindim va menda уже buni alomatlari kuzatildi. Yo'q, aslida COVID-19ga chalinmagan, bularni yondosh kasallik sifatida bir asosiy sabab, turtki sabab shamollashi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. Mana shularni hisobga olib
insonning ruhiyatida tushkunlik kayfiyati vujudga keladi va unda gormonal fon o'z o'rnida izdan chiqadi. Natijada insonning immun tizimiga ta'sir qiladi va haqiqatan ham insonlarimiz COVID-19 kasalligiga chalinishga bir qadam bo'lib yaqin bo'lib qoladi. Yuqorida bejiz aytmadim-da, bu asab kasalliklariga qay tarzda ta'sir etadi? Bir tibbiy tomondan olib qaraydigan bo'lsak, o'sha COVID-19'ın asosiy asoratlari o'sha qonning quyilishi. Qon quyilgandan keyin insonda o'sha qon harakati bo'lmaydi-ku, o'sha miyada ham faoliyat o'z-o'zidan susayadi. Shu tufayli uncha-muncha odamni gapi yoqmaydi, o'zini juda yolg'iz his qiladi, tushkunlikka tushadi. Bu o'sha asab tizimidagi, asab kasalliklaridagi o'zgarish. Bu tibbiy tomondan aytayapman va bu narsani ijtimoiy tomoni ham bor. İctimai tomoni nimada? Masalan, COVID-19 paytida ko'pchilik uyda qoldi. Masalan, iqtisodiy qiyinchiliklar yuzaga keldi. Chunki masalan, ishda bo'lganda oylik chiqib turardi yoki boshqa bo'lardi, yoki masalan, bozorda ishlaydiganlar bor yoki bo'lmasam uni tirikchiligi kunlik faoliyat bilan bog'liq bo'lgan ba'zi bir yurtdoshlarimiz bor-da. Ularda o'sha ijtimoiy muhitdagi o'sha iqtisodiy qiyinchiliklar ham asab tizimiga ham ta'sir etadi-da. Albatta, juda to'g'ri aytdingiz. Oilaviy qiynalib qolgan odam, iqtisodiy tomondan qiynalib qolgan odam va o'zi hayotda yolg'izlik, yolg'izman, men odamlarga keragim yo'q degan fikrga kelgan odamlarda ham kasallikka chalinish ehtimoli yuqori bo'ladiki, chunki ularni hayotda ushlab turadigan omillari go'yoki kamday. Mana shuni hisobga olgan holda insonlarni COVID-ga chalingandan keyin ham mana tibbiyot akademiyasida rektorimiz Professor Laziz Nadirovich Toychiyevni shaxsan boshchiliklarida butun respublika bo'ylab COVID-19 ga chalingan bemorlarni davolash uchun davolovchi vrachlarni qayta tayyorlaydigan yo'nalishga bugungi kunda start berilgan. Ushbu yo'nalishda vrachlarni tayyorlashimizda birinchi bizani o'tadigan modulimiz tibbiy psixologik yondashuv. Bu degani kasallikka chalingan insonlar bilan tibbiy psixologik taktika asosida qanday olib borilish kerak, ularni yoshga doir psixologik xususiyatlari nimadan iborat bo'lishi kerak kabi omillarga biz e'tibor bersak, davolashda yaxshi natijalarga erishayotganimizni bugungi kunda ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ko'pincha Rasulbek aka, biz bugungi zamon qahramonini qidiramiz-da atrofimizda. Albatta. Endi bugungi kunda o'sha bugungi kun qahramoni o'sha shifokorlarimiz ko'pincha nazarda tutilyapti. Aynan mana shu pandemiya sharoitida. Endi o'z navbatida savol tug'iladi. Bugungi kun shifokori qanday bo'lishi kerak? Bugun o'sha shifokor degan ukol qilishdan yoki bo'lmasam unga dori tavsiya etishdan iborat bo'lmasligi kerak uni faoliyati. Bugun o'sha kelayotgan bemorga nafaqat tibbiy muolaja, balki psixologik bir yordam, psixologik ko'mak, ruhiy dalda bera oladigan shifokorlarimiz ham bugun bo'lishi kerak. Chunki bugun o'sha COVID-19 ni davolovchi maskanlarga bugun bemorlarimiz nafaqat o'zidagi og'riqdan, nafaqat o'zidagi kasallikdan, nafaqat o'zidagi virusdan, balki o'zidagi ruhiy o'zgarishlardan, asab tizimidagi buzilishlardan ham murojaat qilyapti-da. Bugun doktorlarimiz, demak, shifokorlarimiz shuni ham inobatga olgan holda ularga psixologik yordam ko'rsatishlari menimcha eng asosiy masala bo'lishi kerak shu yerda, to'g'rimi? Juda to'g'ri aytdingiz. Bir so'z bilan aytganda, har bitta shifokor, har bitta hamshira, har bitta kichik xodim, hattoki psixolog bo'lishi kerak. Bu shaxslar bevosita bemor bilan muloqot qiladi, bemor bilan va bemorning yaqinlari bilan muloqotda qiladi. Mana shuni hisobga olgan holda bemorlar bilan psixologik yondashuvda tibbiy psixologiya kabi fanni ahamiyati juda ham yuqori bo'ladi. Bu o'rinda vrachni o'z o'rnida psixolog bo'lishiga ham undaydigan fan hisoblanadi. Bugungi kunda mana O'zbekistonda tibbiyot psixologiyasini rivojlanishi, aholi orasida psixologik madaniyatni yana bir karra oshishini isboti sifatida mana poytaxtimizda Asab va ruhiyat xususiy klinikasi faoliyat ko'rsatdi. Pandemiya boshidan oxirigacha ushbu klinikaga bemorlarimiz murojaat qildi. Bilasizmi, ko'pincha nima insonlarni bezovta qiladi? Mana yaqinda biz tez tibbiy yordam shifokorlari bilan hamkorlikda u yerdagi mavjud faoliyat yuritayotgan psixologlarga nizom ishlab chiqishda ishtirok etdik. Ushbu nizomda aholi o'rtasida fobiyalar natijasida tez yordam mashinasini chaqirish va fobiyalar natijasida o'zini kasalman deb hisoblab koronavirusga chalinmagan holatlarda ham o'zini kasal bo'lmagan bo'lsa, aslida kasal bo'lmagan, o'zini koronavirus deb hisoblab tez tibbiy yordam chaqirayotgan bemorlar bilan tez tibbiy yordam tizimida ishlash va ularga call centerlar orqali yordam berish tizimi yo'lga qo'yildi. Mana shularni barchasi men o'ylaymanki, aholi orasida psixologik madaniyatni rivojlantirishga yordam beradi va o'zimizni kasalliklarni davolashda, ularga qarshi kurashishda psixologik immunitetni shakllantiramiz. Shu o'rinda yana bir savol tug'ilib qoldi, Rasulbek aka. Bugun ko'pchilik bilan gaplashamiz. O'sha murojaatlarni tinglaymiz. Murojaatdan tinglaganimizda
COVID'ga chalindim, tuzalib ham chiqdim deyapti. U demak jismonan u narsadan forig' bo'ldi virusdan. Lekin hali ruhan forig' bo'lgani yo'qda. Ko'pchilikda qo'rquv va fobiya saqlanib qolayotgani bilan bog'liq masalada murojaat qilyapti. Allaqachon tuzalib bo'lgan, tushunyapsizmi? Allaqachon tuzalib bo'lgan. Faqat unda qo'rquv va fobiya qolib ketgan. Buni qanday yo'qotish kerak? Bilasizmi? COVID'dan tuzalgan, COVID bilan davolanayotgan insonlarga birinchi o'rinda e'tibor kerak. O'sha inson atrofidagi yaqinlari uchun, yaqinlarining hayoti uchun o'zini kerakli inson ekanligini birinchi o'rinda his qilish kerak. Bu o'rinda davolovchi vrach va hamshiralar go'yoki bu insonni yaxshi muhitda, ularni dori-darmon mexanizmlarini yaxshi muhitda tarbiyalash kerakki, ularni yaqinlari bilan muloqotda bilasizmi, hattoki shu narsaga biz e'tibor berdik. Bemorlarni palatalarga joylashtirishda ham ushbu tuzalishni, fobiyalarni ahamiyati katta ekan. Aytaylik, fobiyaga beriluvchan inson bilan pozitiv insonni bir palataga qo'yib qo'ysangiz, ularni davolash jarayonida pozitiv insonda og'ir asoratlar kuzatiladi. Bu tajribadan kelib chiqqan. Shuni hisobga olgan holda xarakterlar aro bir-biriga moslikni ta'minlash maqsadida ham karantin zonalarida bemorlarni joylashtirishda ahamiyat juda katta. Mana shu holatlarda psixologik moslik, psixologik mutanosiblikni ta'minlay olsak, vrach bilan bemorning munosabatidagi barierni olib tashlasak, bemorga mehr berish tartibini yo'lga qo'ysak, o'ylaymizki, yaxshi natijalar yana davom etadi. Rasulbek aka, mana shu insonlardagi asab kasalliklari, o'sha ruhiy bardavomlik deylik, o'shani ta'minlash uchun bir yo'l-yo'riq nimalar ishlab chiqilganmi? O'sha demoqchi bo'lganim, asab kasalliklarini davolashdagi insonlarga bir slayd tarzi bir ko'rsatadigan bir yo'l-yo'riqlar sizlarda bormi? Albatta bor. Marhamat, e'tiboringizni ekranga qaratsak. Resurslarimizdan iltimos qilsak, ana shunday slaydlardan birini hozir ko'rsatsa, men tahlil qilib bersangiz. Marhamat. Bo'ladi, rahmat. Mana Robert Leh usulida e'tiboringizga havola etilayotgan jadvalda mana insonlarni pandemiya sharoitida kasallikka chalinish jarayonida 3ta bosqichda o'zini tutish holatlari aks etgan bo'ladi. Mana aytaylik, qo'rquv maydonida bemorlar boya yuqorida siz ta'kidladingiz, kasallikka chalinish ehtimolim yuqori shekilda, men kasal bo'ldim shekilda degan holatlarda qo'rquv maydonida bo'ladi insonlarimiz. Bu qo'rquv maydoni nechinchi bosqich bu? Birinchi bosqich. Birinchi bosqichimiz qo'rquv maydonidan iborat bo'ladi. O'zida bir alomat sezadigan bo'lsa, u deylik, masalan, shamollash, grippning alomati bo'lishi mumkin-da. Demak, unda hozirgi sharoitda, demak, COVID bo'lib qoldim degan bir qo'rquv maydoni, demak, ruhiyatida o'sha paydo bo'ladi bu narsa. Qo'rquv maydoni shakllanadi. Qo'rquv maydoni nimalardan iborat bo'ladi? Men atrofdagi qo'rquv va xavotirlarni tarqatib yubordim. Mana misol uchun men o'zimdagi qo'rquvni odamlarga ta'sir qilib o'tkazyapman, yoki bo'lmasa men qilgan, qabul qilgan barcha xabarlarimni men atrofimga jo'natyapman degan fikrda insonlardan qo'rqish, mana aytaylik, fobiyalarning turlari ko'p. Koronavirusofobiyani misol qilamiz, kardiofobiyani, kanserofobiyani, bu rakdan, kasallikdan qo'rqish, boshqa turli xil fobiyalar. Mana shular insonni hayot tarzidan, ijtimoiy kelib chiqishidan kelib chiqqan holda qo'rquv maydonida aks etadi. Birma-bir mana shu yozuvlarni bir izohlab bersangiz, mana men boshqalar haqida qayg'uraman yoki bo'lmasam men tuyg'ularimni boshqara olaman, bir qabiladagi mana yozuvlar yozilgan. Bu qanday bir bosqichma-bosqich bir izohlab bersangiz shuni. Bilasizmi, mana bu siz aytayotgan men tuyg'ularimni boshqara olaman maydoni, bu mana ko'k nimada yo'lakda ko'rsatilgan mashq maydonini asosiy nimalarga kiradi. Demak, biz insonni qo'rquv maydoniga tushib qolganimizni his qilsak, butun vahimani o'zimiz koronavirus bilan bog'lab boshlasak, biz tezda mashq maydoni jarayoniga o'tishimiz kerak bo'ladi. Mashq maydoni nimadan iborat bo'ladi? Ya'ni men o'zimni tuyg'ularimni boshqara olaman. Chunki men kasallikka chalinmasligim kerak. Menda immunitet yuqori. Qo'rquvga qarshi o'zi bir mashq qilish kerak-da. Albatta. Mashqlarni turlari juda ko'p. Shu o'rinda o'tib ketishimiz kerak. Suggestiv mashqlar. Bu degani o'zini o'zi ishontirish. Ya'ni menda kasallik vujudga kelmaydi, chunki men organizmim sog'lom va yoshman. Mana shuni hisobga olgan holda nafas mashqlari mashq maydoni bilan parallel ravishda amalga oshiriladi. Bu nafas mashqlari, aytamizki, insonning immun tizimini va nafas olish tizimini yaxshilaydi va o'pkadagi ventilyatsiya, ya'ni tiriklik sig'imini joyiga keltirib, insonlardagi qo'rquvni bartaraf bo'lishga sababchi bo'ladi. Endi bu ham masalan, bu ruhiyat juda nozik masalada rasmiy. Albatta. Masalan,
aynan o'sha ikki og'iz gapni, ya'niki men tuyg'ularni boshqara olaman degan gap bilan hech narsa o'zgarmay qolishi mumkin-da. Buni his qilish kerak demoqchiman. Albatta. Buni his qilish, bu gapni ikki og'iz gapni masalan hamma ham aytaveradi. Masalan, men tuyg'ularni boshqara olaman degan gap bilan u bir 5 daqiqa, 10 daqiqa kutib tursa, undagi ruhiyat bir o'zgarib qolishi qiyin masala. Lekin u gapni ichki tuyg'ulari bilan, bir hissiyotlari bilan qorishtira olsagina menimcha bir natijaga erishadi. Chunki ongga ta'sir qiladi bu narsa. Juda to'g'ri aytdingiz. Yuqorida ta'kidlaganimizdek, aholining psixologik madaniyati, tibbiy madaniyati oshishi bilan insonlarni psixologga murojaat etdi. Mana aytaylik, tibbiy psixologga, tibbiy psixolog qanaqa soha mutaxassisi bu? Tibbiyot oliygohlarini tugatgan va kelajakda tibbiyot psixologiyasi bo'yicha magistraturani yoki klinik ordinaturani tugatgan mana tibbiyot akademiyasida tayyorlanyapti. Mana shu mutaxassislar insonda ro'y berayotgan ham tibbiy, ham ruhiy jarayonlarni tahlil qiladi va ularga tegishli yordamlarni ko'rsata oladi va siz aytganingizdek, bemorga ikki og'iz gap bilan tushuntirib berish imkoniyatini. Keyingi mana maydonni olaylik. Men dori-darmon va oziq-ovqatlarni yetarlicha olaman. Men atrofimdagi qo'rquv va xavotirlarni tarqatib yubordim degan mana ikkinchi o'sha, uchinchi maydondagi masalan yozuvlar. Bu degani insonning organizmida misol uchun ishtaham yo'q, kayfiyatim yo'q bo'lgani uchun meni ishtaham yo'q. Yoki bo'lmasa dorilarni men qabul qilyapman, ta'sir qilmayapti. Mana shu ikkita tushunchani biz neytrallashga harakat qilamiz bu maydonda. Bu tushunchalarni neytrallasak biz berayotgan davo natijalarimiz o'z ahamiyatini, o'zini kuchini ko'rsatib boshlaydi. Bu degani, aytaylik, meditsinada antidepressant dori vositalari ichgan zahoti ta'sir qilmaydi. Buni ichgandan keyin 3-4 kundan keyin ta'sir qilishini albatta yuqorida ta'kidladik. Tibbiyot xodimlari, hamshiralar bemorning ruhiyatiga, uni nimasidan kelib chiqqan holda tushuntirib berishlari kerak. Endi mana COVID-19 paytida kim bo'lishni xohlayman? Bu yozuv ochig'i men hozir tushunmadim, nima uchun bu narsa kerak? Bunday nomlanishiga sabab COVID-19 pandemiya sharoitida men kuchli inson bo'lishim kerakmi yoki kasallikka beriluvchan inson bo'lishim kerakmi? O'zini baholab olish kerak. Albatta, o'zini birinchi o'rinda baholab olish kerak. Mana keyingi qo'rquv maydoni, mashq maydonlaridan keyin mana shu baholab, mana bu jarayonlardan o'tgandan keyin o'sish maydoni vujudga keladi. Mana oxirgi maydonimiz o'sish maydoni. O'sish maydonida insonlar olayotgan dori vositalaridan natija ko'rib boshlaydi. Effektivlik darajasi yuqori bo'lib boshlaydi va atrofdagilardan minnatdorlik hislari vujudga keladi. Mana qancha insonlarimizga ommaviy axborot vositalariga, shifokorlardan minnatdor bo'lyapmiz, yaqinlarimizga minnatdor bo'lyapmiz degan narsa ham insonning psixologik immunitetini yuksalishiga sababchi bo'ladi. Demak, mana shu hammasi bir-biriga bog'liq tushunchalar ekanda. Albatta, zanjirdek bog'liq. Zanjirdek bog'liq mana shu. Birinchi o'sha qo'rquv, qo'rquv agar tushgan paytida albatta mana shu mashqlardan foydalanish. Mashqlar demak mana shu insonning ruhiyatini tetiklantiruvchi va unga kuch-quvvat beruvchi, har qanday sharoitda ham ruhiyatini ko'taruvchi demak so'zlar. Albatta. Va undan keyin uni natijasi. O'z aytganingizdek o'sha effekti, masalan, o'sish. Azgina o'sha bu gaplardan osha ruhlanib o'zi nafaqat osha jismonan balki ruhiy holati ham o'sa boshlaydi. Rahmat Rasulbek aka, hozir mana o'ylaymanki tomoshabinlarimizga ham bu tushunarli bo'ldi. Endi siz o'zingiz bir erkin bir mulohazangiz kerak bizga. Bugungi kunda tibbiy psixologlar masalasi qay darajada masalan ta'minlangan deylik psixologlarimiz. Men bugungi sharoitlardan qoniqasizmi? Bugun mana biz aytayotgan masala demak tibbiy psixologlar kerak va bugun bemorlarga osha psixologik yordamlar juda zarur deyapmiz. Bugun bularni bera oladigan tibbiy xodimlar va psixologik osha madaniyatga ega va bu borada katta bir malakaga ega bo'lgan shifokorlarimiz yetarlimi? Bunga qanday javob berasiz? Rahmat savolingiz uchun. Mana O'zbekistonda ustozimiz Zarifboy Ibodullayev Rajabovich tomonidan 2013 yillarda mana oliy ta'lim negizida tibbiyot psixologiyasi yo'nalishiga asos solindi. 2013 yildan beri mana O'zbekistonda tibbiyot psixologik mutaxassisligi yetkazib berilyapti. Lekin hali afsuski siz aytganingizdek natijalarga erishganimiz yo'q. Mutaxassisning kamligi sababli va mutaxassislikka bo'lgan ehtiyojni kamligi desak to'g'riroq bo'ladi. Chunki tibbiyot psixologi aslida nima ish qilishi kerakligi haqida hali aholini o'zi to'liq ma'lumotga ega emas. Hattoki psixolog bilan psixiatr nima ish qiladi yoki tibbiy psixolog, nevrolog nima ish qiladi kabi tushunchalarni biz ajratib olishimiz kerak. O'zi tibbiy psixolog nima vazifani bajaradi va
Bugün kunda tibbiy psixologlarning kam bo'lishining sababi nimada? Qaysi omillar bilan bog'liq degan savollarga hozir mahalla telekanalida e'lon qilinadigan qisqa tanaffusdan so'ng javob berib o'tamiz. Hozircha esa telekanalda qisqa tanaffus. Demak, mahalla telekanalida jonli muloqotimiz yana davom etadi. Eslatib o'tamiz, haftaning dushanba kunidan to juma kuniga qadar namoyish etiladigan mazkur jonli muloqotda COVID-19 bilan bog'liq savollarga javob izlanadi. Albatta bu borada sizni qiziqtirgan savollar, murojaatlar bo'ladigan bo'lsa, ekraningizdagi dasturimizning Telegram manziliga bevosita yozma, audio yoki video shaklda yuborishingiz mumkin. Bugungi studiyamiz mehmoni Toshkent tibbiyot akademiyasi psixologiga psixoterapevt Rasulbek Polvonov bo'ladilar. Shuningdek, biz bilan to'g'ridan-to'g'ri Zoom platformasi orqali bog'lanayotgan shifokorimiz Ilhom Rajabov. Rasulbek, yuqoridagi bir fikrimizni tugatib qo'ysak, bugun o'sha tibbiy psixologlarning o'zi asosiy vazifasi nimadan iborat va bugungi kunda mamlakatimizda tibbiy psixologlarning soni cheklanganini sababi nimada? Rahmat savolingiz uchun. Tibbiy psixolog bu oddiy umumiy psixolog mutaxassislarimizdan farqli ravishda lo'nda qilib aytadigan bo'lsak, mijozga dori-darmonlar bilan ham ta'sir ko'rsatish. Chunki bizani negizimizda vrachlik instituti, tibbiyot institutlarini tugatgan mutaxassislar qabul qilinadi ushbu yo'nalishga. Mana shu yo'nalish tibbiyot psixologiyasi yo'nalishi bu tibbiy psixologlarni tarbiyalab yetkazadi. Mana shuni hisobga olgan holda aholi orasida ushbu mutaxassislarning kamligini man ushbu mutaxassislarga ehtiyojni kamligi demayman. Ushbu mutaxassislarni mavjud ekanligiga aytaylik aholini ko'proq targ'ib va tashviqot qilishimiz kerak bo'ladi. Chunki talabga yarasha taklif bo'ladi. Agar aholi orasida tibbiy madaniyat, psixologik madaniyat oshsa, ushbu mutaxassislarga bo'lgan talab yuksaladi va ushbu mutaxassislarni, tibbiy psixologlarni tayyorlash yanada takomillashadi. Bugungi kunda O'zbekistonda bu mutaxassislarni kamligi bu kelajakda bunga asos sifatida xizmat qiladi va yuqorida ta'kidladik, asab va ruhiyatda klinikasida amalga oshirilayotgan ishlarda doktorlar tayyorlanyapti, magistr mutaxassislarning dissertatsiya ishlari ko'rib chiqilyapti ushbu markazda. O'ylaymanki, mutaxassislar respublikada keng qanot yoyadi va aholiga qanchalik kerakligini o'zbek xalqimiz ham tushunib yetadi. Rahmat. Hozir to'g'ridan to'g'ri efirimizning Telegram manziliga bir qator savollar kelyapti yurtdoshlarimizdan. Shu o'rinda biz bilan Zoom platformasi orqali bog'lanayotgan shifokorimiz Ilhom Rajabovga bog'lanamiz. Ilhom aka, bizni eshityapsizmi? Eshitaman. Ilhom aka, yuqorida biz Telegram manzilini e'lon qildik va ayni paytda bemorlarimizdan savollar kelyapti. COVID-19 virusi qaytalanadimi deb savol yo'llayaptilar. Umuman qaytalansa qancha muddatda qaytalanadi va qaytalangandan keyin uni oqibatlari birinchisidan og'irroq kechadimi? Savol uchun rahmat. Hozirgi oxirgi ma'lumotlarga ko'ra, COVID-19 kasalligi fonda antitelasi, ya'ni birinchi kasallangandan keyin 3 oygacha saqlanish mumkinligi Rossiya statistikalarida va Amerika statistikalarida ham aniqlangan. Balkim bu kasallikka virusning nagruzka, ya'ni virus miqdoriga bog'liq. Birinchi kasal yuqtirgan paytida organizmga qancha virus kirdi va qancha antitela shunga yarasha ishlab chiqarildi va u qanchagacha saqlanib qolishi o'sha miqdoriga bog'liq bo'ladi. Endi kasallikka o'tish, ya'ni ikkinchi marta yuqtirib o'tish jarayoniga qaytadigan bo'lsak, bu odam organizmiga, ya'ni individual. Har bitta organizm o'shanga mos ravishda, virusga mos ravishda javob reaksiyasini qaytaradi. Ya'ni balkim birinchi kasallik yuqtirgandan keyin oxirgacha tiklamagan bo'lsa organizm va ikkinchi marta yuqtirsa, u demak og'irroq o'tishi ehtimoli bor. Yoki shunaqa vaziyatlar bo'ladiki, organizm kuchli bo'lib, immunitet tizimasi yaxshi ishlasa, birdaniga, ya'ni o'sha 10-15 kun yoki 20 kun davomida tiklangan organizmga 3 oydan keyin virus yuqadigan bo'lsa, organizm oldingidan nabarot, ya'ni balkim undan ham osonroq o'tkazish ehtimoli ham bor. Bu hali taxmin hisoblanadi, ya'ni og'ir o'tadi, juda qiyin bo'ladi, bular hammasi taxmin. Ilhom aka, ayrim ma'lumotlarga qaraganda COVID-ga chalingan inson tuzalib chiqqandan keyin
ma'lum bir muddat, deylik 40 kungacha tashuvchilik bir xususiyatini saqlab qoladi degan bir gaplarni ham eshitamizda. Agar shu tashuvchilik xususiyatini saqlab qoladigan bo'lsa, demakki to'liq tuzalmagan bo'ladi-da. Bunga qanday munosabat bildirasiz? Tushuntiraman. Bu tashuvchilik xususiyati asosan bizda virus birinchi organizmga kirishdan oldin burun bo'shlig'i, ya'ni shilliq qavatlarga o'tadi. Va 10-15 kun davomida shilliq qavatlarda ko'payib qonga o'tadi. 20-22 kunlarda u burun bo'shlig'ida qolmaydi. Ya'ni uje ko'payib bo'ldi, organizmga tushib, endi qonda ko'payib va o'pkaga joylashadi. Bundan keyin biz tekshirsak, burunda PCR, ya'ni analizimiz, ya'ni manfiy chiqishi mumkin. Bu degani burun bo'shlig'ida yo'q. Bu kasallikka avj chiqqan joyi yoki chiqqan payti yoki davolanayotgan paytida, ya'ni tuzalish jarayonida yuqtirmaslik ehtimoli ham bor. Yana bir yurtdoshimizdan savol kelgan. Men COVID infeksiyasidan tuzalganimga 60 kun bo'ldi, lekin haligacha hidni yaxshi sezmayapman. Bu holat qachongacha davom etadi deb savol yo'llayaptilar. Ochig'i shunga o'xshash savollar juda ham ko'p. Men bir 5-ta 6-ta savolni mazmun va mohiyati bir xil ekanligini hozir ko'rib turibman. Ko'pchilik o'sha hid bilan tan bilmay qolish holati, hattoki tuzalgandan keyin ham davom etayotganligi bilan bog'liq masalada shikoyat qilishyapti-da. Buning sababi nimada? Buni sababi asosan bizda hid bilish nerv tizimidagi hid bilish, ya'ni nerv tugunlarini, tolalarini yallig'lanishi va buzilishi. O'sha burun bo'shlig'ida yashagani uchun va sentral nerv, ya'ni markaziy nerv sistemasiga ta'sir qilganligi uchun. Hid bilish jarayoni, hattoki shunaqa bizda praktikamizda kuzatildiki, 1.5-2 oygacha cho'zilgan. Va yana bir xil holatlarda bemor o'rganib qoladi, ya'ni hid bilmaslik, tan bilmaslik holatiga. U o'zi iste'mol qilayotgan mahsulotlarni biladi, o'zi esida qolgan hidi, ta'mi qanaqaligini, lekin yesa sezmayapti. Keyinchalik biz o'rgatamiz, masalan, biror bir atir, gul hidi bilan yoki olma, banan, shunga o'xshash mevalarni hidlatsak, ular o'zi ajratishni boshlaydi. Ular o'zligi hid bilmayman deb yurmasdan, ya'ni o'zlari mana shunaqa mevalarni hidlab-hidlab o'rgansa bo'ladi. Kuchaytirsa bo'ladi. Rahmat. Sizning faoliyatingizni. Rahmat. Rasulbek aka qaytar baribir. Rahmat Ilhom aka, Rasulbek aka, hozir mana ko'ryapmiz. Bu narsa asab kasalliklari bilan ham bog'liqda va ruhiyat bilan ham bog'liq. Ko'pchilik o'sha tuzalgandan keyin ham yana o'sha ruhiy holatdagi o'zgarish sababli yana bilmayapman degan bir nima deyam yuribdi-da. Bunga siz qanday bir izoh berasiz? Rahmat. Mana biza hid bilishni, tan bilishni insonni neuropsixolog sifatida aytishimiz mumkin. Neuropsixologik zonalardagi hech qanday zararlanish holatlari yo'qligini bilan aytishimiz mumkin bo'ladi. Agar hid bilish markazi, tan bilish markazi haqiqatdan ham zararlangan bo'lsa, bu juda ham tiklanmaslik ehtimoli yuqori bo'lgan bo'lardi. Mana COVID-da kuzatilyapti. Ushbu jarayonda neuropsixologik zonalarda o'zgarishlar yo'q, faqat bu insonning ruhiyati bilan bog'liq. Psixologiyada, tibbiyot psixologiyasida bitta yo'nalish bor, bu ham bo'lsa aromaterapiya deb aytiladi. Aromaterapiya hid bilan davolash. Bu degani, ya'ni insonda masalan mavjud predmetlarning hidlarini mashq orqali esga keltirish. Aytaylik, olmani hidi oldin qanaqa bo'lgan edi, yoki mana bu atirni hidi oldin qanaqa bo'lgan edi. Bizlar mana shu eslatish orqali, hidlatib eslatish orqali biz yaxshi natijalarga erishdik. COVID bilan davolangan 2 oy, 3 oyda hid bilish, tan bilishni bilmayotgan odamlarda albatta fobiya kuchli. Eslatish degani o'sha fobiya sabab masalan xotiradan o'chib ketgan bo'lishi mumkin-da, to'g'rimi? O'chib ketgan bo'lishi mumkin. Xuddi shuni o'zlariga eslatish va o'sha hidni hayotida yana bir bor his qilishiga imkoniyat yaratib berish, ulardagi depressiv holatlarni olib tashlashga psixologik jihatdan ko'maklashish insonlarda to'laqonli tuzalishga imkoniyat yaratadi. Bugun bir masalada shifokor opamiz bilan, ya'ni o'sha psixolog tomonidan ham bir malakaga ega bo'lgan bir opamiz bilan suhbatlashganimizda aytib qoldilar. Juda ko'pchilik qattiq bir qo'rquv, hayajon va vahima ostida kelishyapti. O'sha test topshirgani yoki o'zini ko'rsatgani. O'sha paytda juda og'ir bir holatda, xuddiki juda bir og'ir kasallangan, xuddiki hali o'zidagi bir o'pkasi ham, xuddi nafas olishi ham siqilib turgan odamdek bir ahvolda kelishyapti-da, test topshirgandan keyin unda COVID yo'qligi aniqlanyapti. Va uni holati yaxshi ekanligi aniqlanyapti va ana shundan keyin
hech qancha vaqt o'tmay undagi bir kayfiyat o'zgarib, yuqoridagi o'sha bir bundan bir soat oldin kelgandagi og'ir ahvoldan umuman asar ham qolmayapti. Mana shuni o'zi ham bir insondagi bir bu holat ruhiy bir holat bilan bog'liq ekanligini ko'rsatib beryapti. Bunday holatlar juda ham ko'p. Albatta, to'g'ri. Endi shu o'rinda savol tug'iladi-da. Masalan, insonni bugungi sharoitda, bugungi vaziyatda qo'rqmasligini iloji yo'q. Chunki nimaga? Chunki o'sha Xitoyda paydo bo'lgan paytda ham bizga yetib keldi uni o'sha dahshati, uni qo'rquvi, masalan, qurbon bo'lganlar soni. Hali mamlakatimizga kirib kelmasdan oldin bizda vahimasi kuchaya boshladi. Mana kirib kelgandan keyin xohlaymizmi, yo'qmi, bu qo'rquv va hayajon bo'ladi. Endi savol shunday bo'ladiki, biz qanday boshqara olamiz ruhiyatni? Qanday bu qo'rquvlardan xalos bo'la olamiz? Aynan mana shu sharoitda. Rahmat, juda chiroyli savol. Men shu o'rinda bitta narsani takror-takror aytishni xohlagan bo'lardim. Maqsad insonni har qanday to'siqdan, qiyinchilikdan yengib o'tishga yordam beradi. Maqsadsiz inson har qanday sharoitda o'zini yo'lini yo'qotadi. Aytaylik, haqiqatan ham koronavirus infeksiyasiga chalingan inson ham uni tezroq tuzalishiga, uni tezroq davo muolajalarini effektivlik darajasiga erishishiga bu albatta insonning maqsadi, uni orqasida turgan insonlarning mehri va bu insonni yo'qotish orqali orqasidagi insonlarni chekayotgan aziyatini ko'z oldiga keltirsa, hayotni sevsa va maqsadga erishish uchun bosqichma-bosqich harakat qilayotgan bo'lsa, o'ylaymanki, har qanday kasallikni yengib chiqsa bo'ladi. Chunki hayot insonga bir marta beriladi. Rasulbek aka rahmat. Sho'rinda Ilhom akaga yuzlanamiz. Ilhom aka Telegram manzilimizga ko'plab savollar kelyapti. Albatta bu savollarga javob berib o'tib ketmasak bo'lmaydi. Ishxonamizga Mirolim Sulaymonov degan yurtdoshimizdan savol kelgan. Ishxonamizda COVID-ga qarshi vaksinaga emlash boshlandi. Oldiniga faqat xohlovchilarni ro'yxat qildi. Keyin dadam ukolga borgan ekan, sizda sahar bor, shamollash bor debdi. Savol, sahar yoki COVID bo'lgan odamga shu vaksinani qabul qilsa bo'ladimi yoki yo'qmi deb savol yo'llatdilar. Savolga javob beraman. Endi bu asosan har bitta yuqumli kasallikka yoki har bitta shamollash o'tkir davrida hech qanaqa vaksinalar qilinmaydi. Birinchidan chunki kasallik kuchaytirib yoki immun sistemasiga jiddiy ta'sir qilishi mumkin. Bu kasallik o'zi immunitetni padab yotib, ya'ni bosib qo'ygan bo'ladi. Shuning uchun immunitet, ya'ni hozirgi qo'shilgan kasalligini to'xtatib, ya'ni tuzalganidan keyin bir oydan keyin qilish mumkin. Qandli diabet, ya'ni sahar kasalligiga keladigan bo'lsak, bu juda ham boshqarish qiyin, boshqarish oson, lekin bu COVID bilan kelgan birgalikda kelgan paytida boshqarish qiyin bo'lgan kasallik hisoblanadi. Bunga albatta endokrinolog maslahati kerak bo'ladi. Rahmat Ilhom aka, hozir mana deyarli 2 yoki 2 va 3 savolni mazmun mohiyati deyarli bir xil. Biz bilardik demoqda, ya'niki COVIDning asosiy alomatlari isitma va yo'tal boshida. Endi hozir masalan ko'pchilikda o'sha mushak og'riqlari, badandagi, bo'g'imdagi og'riqlar ko'paya boshladi. Bu mushak og'riqlarini, shu bo'g'imdagi og'riqlarni COVID-19 bilan bog'liqlik darajasi qanday? Bo'g'imlarda va suyaklarda, ya'ni bo'g'imlarda, mushaklarda, suyaklarda og'riq asosan bizda COVID yuqtirilgandan keyin yallig'lanish jarayoni boshlanadi va qon tomirlarida shikastlanish. Shuni hisobiga og'riq, ya'ni nerv tugunlari razdrajeniya bo'ladi, ya'ni o'zbekchasiga aytganda zararlanadi, ta'sirlanadi va og'riq, og'riq hislari paydo bo'ladi. Bu oddiy grippda ham olishimiz mumkin. Oddiy grippda ham bo'g'imlarimiz, suyaklarimiz va mushaklarimiz og'riydi. Rahmat. Firdavs Farhodovich degan yurtdoshimizdan yana savol kelibdi. Assalomu alaykum. Men COVID-19 ni 20% boshimdan o'tkazdim. Ya'niki demoqchiki, o'pkam 20% zararlandi. Hid bilish, tam bilish sezgan sezgilarim tiklandi. Lekin hozirda harakatsizman. Ya'niki juda holsizman. Buni qanday qilib davolasam bo'ladi deb savol yo'llatdilar. Mana qaltiroq bosadi ham deb yozishibdi. Savolga javob, bu qolsizlik bizda COVID kasalligini o'tkazgan bemorlarda 1 oydan 3 oygacha davom etadi. Va vaqti bilan isitma 37°C ko'tarilishi mumkin yoki yo'tal paydo bo'lishi mumkin. Ketmasligi mumkin. Haftada 1-2 marta yo'tal va qolsizlik. Qolsizlikni tiklash uchun biz albatta meva chevalidan ko'p yeyishimiz kerak va ovqat ratsionimizga oqsil mahsulotlarini ko'paytirishimiz kerak.
Rahmat. Bu holat normal holat. Rahmat. İlhom aka, bizim Telegram manzilimizga nafaqat yozma, balki o'sha audio murojaatlar ham keladi. Agar mumkin bo'lsa, ana shunday audio murojaatlardan birini hozir birgalikda tinglasak. Marhamat. Mana quyidagi sizlarga savolim bor. Mani uydagilarim yozdi. Koronavirusni alomatlari bilan kasallandi. Mana ichki tar, terlash, holsizlanishlar bo'lib o'tdi. Mana endi kuz oyi keldi. Buni ikkinchi qaytalanishi, shamollash bilan o'tadimi yoki birinchi o'tgan narsalar bilan qo'shilib, yanada og'irroq bo'lishi mumkinmi? Boyagi birinchi savolimizga o'xshagan savol bo'ldi bu ham. Yuqoridagi savolga o'xshashi. Ikkinchi marta. Rahmat. Ikkinchi marta yuqtirgan holatimizda bu o'sha organizmni individualligiga bog'liq. Ya'ni birinchi kasallikdan asorat qolgan qolmaganligiga bog'liq bo'ladi. Yana bir audio murojaat bor, marhamat, uni ham tinglasak. Sizlarga shunday savolim bor. Mana erkaklarda immunitet kuchli bo'ladi o'zi. Lekin koronavirus yuqtirib olishi juda ham oson ekan. Ularda shu koronavirus yuqtirib olgan xavf kuchliroqmi? Bu ma'lumotlar qanchalik to'g'ri? Shu savolimga javob bersangiz, rahmat. Javob beraman savolingizga. Endi bizda hech noto'g'ri bo'ladi. Ya'ni ayollar ko'p kasal bo'ladi yoki erkaklar ko'p kasal bo'ladi deb. Albatta, ko'pchilik erkaklarda qo'shimcha, ya'ni yomon odatlari bo'ladi. Sigaret chekish yoki ichkilikbozlik bo'lishi mumkin va noto'g'ri ovqatlanish ratsioni foydalari. Ratsionlari. Bizda ayollarimiz asosanki stressga berilguncha bo'ladi, lekin asosan u tez chiqib ketadi stressdan. Ya'ni esdan tez chiqadi. Bizda erkaklarimiz ko'proq stressni o'z ichiga yutib, o'shani hisobiga immunitetimizni tushirib olishimiz mumkin. Ilhom aka, rahmat. Endi Rasulbek aka, sizga ham bevosita savollar bor. Boshida hammamiz bilamiz endi COVID-19 mamlakatga kirib kelgan paytda bolalarga yuqmas ekan degan bir fikrlar, gaplar tarqalgandi, lekin mana oxirgi ma'lumotlarga qaraganda hatto bolalarda ham koronavirus aniqlanyapti. Endi asab kasalliklari, ruhiyat nuqtai nazardan biz bu masalaga bir baho beradigan bo'lsak, bir qiziq bir savolga duch kelamizda. Bolalarda masalan asab kasalliklari bo'lishi qiyin. Endi u ruhiyatini ham bola endi qayerdan biladi endi. Bu bolalarda biz o'ylardik o'sha balki uncha-muncha narsaga bolalar beparvo bo'lganligi uchun, e'tibor bermasligi uchun ham bularga yuqmas edi deb o'ylab yurganmiz. Endi mana yuqyapti. Bularda o'sha asab kasalliklari yoki bo'lmasam ruhiyat bilan bog'liq masalalar qanday kechadi? Rahmat. Aynan bu aytishimiz mumkin. O'zbek xalqida mushtakina bo'ladi, asab nima qiladi? Nimaga asabiylashadi? Bu bitta donishmandning qabuliga tug'ilganiga 3 kun bo'lgan chaqaloqni olib kirishadi. Chaqaloqqa siz 3 kunga kechikibsiz degan narsani aytadi. Bu degani aytishimiz mumkin, homilador ayollik hayollardan boshlashimiz kerak bo'ladi agar biz sog'lom naslni olmoqchi bo'lsak. Bu degani homilador ayolga depressiv holatlarni ta'sirini kamaytirish, iloji bo'lsa depressiya holatiga tushishiga yo'l qo'ymaslik, ayol homilador ayolni asabiylashishdan ehtiyot qilish va ularni sog'lom turmush tarzida va sog'lom ovqatlanishiga rioya qilsak, bizlarni farzandlarimizda kelajakda giperaktiv sindrom degani bor. Ushbu sindrom tug'ma bo'ladi, ya'ni depressiyaga chalinib dunyoga keltirgan farzandlarda tug'ma mana shunaqa sindrom yuzaga keladi, giperaktiv sindrom. Demoqchi bo'lganim, masalan, COVID-19 agar yosh bola chalinadigan bo'lsa, uni psixologik tomondan qanday davolash mumkin? O'sha farzandimizni ongini negizida o'sha giperaktivlik sindromi bormi? Koronavirusga chalinish ehtimoli ham unga qo'shilib ketadiki, go'yoki koronavirusga chalinganligini biz boshqa narsalar bilan bog'lab o'tiramiz. Aslida bular uning ruhiyatida bo'ladi. Bunga yordam ko'rsatish uchun bolani yoshga doir psixologik xususiyatlarga e'tibor qaratishimiz kerak. Bu degani 3 yoshdan 7 yoshgacha bola nimaga qiziqadi? 7 yoshdan 12 yoshgacha yoki bo'lmasa o'smirlik davrida nimaga qiziqadi? Shunga qarab bizlar farzandlarimizga ta'sirini ko'rsatamiz va koronavirusga chalinmaslik ehtimolini kuchaytiramiz va fobiyalardan xalos qilamiz. Rahmat. Rasulbek aka, ming afsuski vaqtimiz chegaralangan.
hozir vaqt reglamenti nuqtai nazaridan ko'rsatuvimizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. Albatta, asab kasalliklari va ruhiyat bilan bog'liq hali savollar juda ham ko'p. Buni kelgusi dasturlarimizda bu savollarga albatta javob izlashga harakat qilamiz. Eng avvalo vaqt ajratib ko'rsatuvimizga kelganingiz uchun sizga rahmat. Ilhomjon aka, biz bilan to'g'ridan-to'g'ri bog'langaningiz uchun va mana shu yurtdoshlarimizdan, bemorlarimizdan kelgan savollarga javob berganingiz uchun sizga ham alohida rahmat. Qadrli teletomoshabinlar, shourumda ko'rsatuvimizga yakun yasaymiz. Eslatib o'tamiz, haftaning dushanba kunidan to juma kuniga qadar namoyish etiladigan mazkur jonli muloqotda COVID-19 bilan bog'liq savollarga javob izlanadi. Albatta, bu borada sizda savollar, murojaatlar bo'ladigan bo'lsa, Telegram manzilimizga bevosita yozma, audio yoki video shaklida yuborishingiz mumkin. Demak, biz sizlar bilan xayrlashmaymiz, aksincha ko'rishguncha deb qolamiz. Salomat bo'ling.